Poytaxtimizda obod mahalla dasturi doirasidagi ishlarni jadallashtirish bo'yicha tuzilgan respublika ishchi guruhining Chilonzor tumanidagi faoliyati ham amaliy natijalarga boy bo'ldi. Prezident administratsiyasi, xalq qabulxonalari, favqulodda vaziyatlar, ichki ishlar vazirliklari, davlat soliq qo'mitasi, bosh prokuratura, milliy gvardiya va shaharning 4 sektori mas'ullari aniq rejalar asosida qat'iy tartib-intizom bilan qo'lni qo'lga berib ishlagani natijasida qisqa muddatda ko'plab hududlardagi masalalar joyida hal qilinib, yo'qdan bor qilinmoqda. Buning natijasida Chilonzor yanada chiroy ocha boshladi. Chilonzor tumanida 51 mahalla fuqarolar yig'ini bor. Hozir borsangiz hamma mahallada keng qamrovli ishlar olib borilyapti. Har bitta mahallaga prezidentimiz tomonidan 2 milliarddan pul ajratish. Mahallalardagi agarda solishtiradigan bo'lsak, oldingi ahvoli bilan hozirgi holatini agar solishtirsak, buni til bilan emas, dil bilan his qilish kerak. Birorta bir uyimiz yo'qki, ta'mir talab bo'lib yoki qolib ketgan bo'lsa. Bularning hammasi albatta zaminida aholining turmush farovonligini o'sishiga eng katta tayanch nuqtasi bo'lyapti. Odamlar oldingiga o'xshab yugur-yugur qilib idoralarni orqasidan borib, uydalar eshigida kullab oylab o'tirishlarga barham chek berilgan. Mana xalq qabulxonasi. Borasan, dardingni aytasan. Kerakli tizim topshiriladi, keladi, joyida hal qilinadi. Bularning hammasi mana shu mahallada yashovchi aholining murojaatidan kelib chiqib qilinyapti. Nafaqat bunyodkorlik ishlari, balki uyma-uy tizimini yurish tizimi tashkil qilingan. Kam ta'minlangan oilalarga ko'mak berish, ishsizlarga ish bilan ta'minlash. Shu bilan birgalikda mana bizni temir daftarlarimizga tushgan ayol bo'lsin, erkak bo'lsin, ularni shu temir daftardan chiqarish uchun barcha mavjud imkoniyatlardan foydalanilyapti. Birorta bir aholining masalalari chetdan qolayotgani yo'q. Hozir xalqni xushkurona aytishiga eng asosiy sabablardan biri bu o'sha kamchiliklarni barchasi joy-joyida hal qilinyapti. Bularning hammasi albatta insonda vataniga bo'lgan ishonch va muhabbatni yanada mustahkamlaydi deb o'ylayman. Bunday bunyodkorlik ishlariga bir misol 4-sektor Botirma mahallasidagi mana shu ko'p qavatli uylar oralig'i 5 kun avval ham qarovsiz bir ahvolda yotgandi. Uylar atroflarida palapartish o'ralgan, butalar tarvaqaylab naq changalzol selvaga aylanib ketgan. Uylar oralig'ida chiqindi tashlash punktidan boshqa hech vaqo yo'q edi. 5 kun ichida bu yerda ham shunday katta ishlar boshlanib ketdiki, bugun botirmaliklar har kuni tongda ham, shomda ham derazasidan qarasa, uylari ro'parasida yangi-yangi o'zgarishlarni ko'rmoqda. Bo'layotgan o'zgarishlar insonni quvontiradigan darajada. Bir necha yillardan buyon bu yerlarda bolalar maydonchasi tashkil etilmagan edi. Bizning mahallaga bolalar maydonchasi, avtoturargohlar tashkil etilishi bu albatta fuqarolar farovonligi maqsadida qilinayotgan ezgu ishlar. Ayni paytda ko'p qavatli 47, 48 va 50 uylar oralig'i katta qurilish maydoniga aylangan. Do'ng tepaliklar tekislanib, butalar butalandi. Katta maydon bo'ylab so'lim xiyobon barpo qilishga kirishildi. Ayni paytda bu yerda sug'orish tizimi o'rnatilmoqda. Aholi kechki salqinda hordiq chiqarishi uchun 12 ta ayvon, 6 ta zamonaviy bolalar maydonchasi, 3 ta workout, avtomobillar turargohi bunyod qilinmoqda. O'nqir-cho'nqir yo'llarimiz ta'minlanmoqda, avtoturargohlar qurilmoqda, bolalar maydonchalari juda tezlikda bunaqa o'zgarishlar bolalarni ham ruhini ko'taryapti. Aholimiz juda ham xursand. Shu bilan birga Botirmaning avvalgi tor ko'chalari kengaytirilib, mahalla bo'ylab 1 km piyodalar yo'lagi qurildi. Hatto uylar devoriga bir paytlar quruvchilar solgan eski naqshlar ham saqlab qolindi. Хочу поблагодарить нашего президента. Bizga yaratilib berilayotgan bunday beqiyos imkoniyatlar uchun prezidentimizga minnatdorchilik bildiramiz. Mana qarang, mahallamiz qanday chiroyli maskanga aylanmoqda. Bolalarimiz uchun o'yin maydonlari, tekis piyodalar yo'laklari barpo etilmoqda. Yurib rohat olasan kishi. Mana shunday ko'rkam mahallalarda yashayotganimdan faxrlanaman. Botirmaga yondosh naqqoshlik mahallasidagi 10-12 uylarda ham xuddi shunday katta o'zgarishlar yuz berdi. Yo'laklar ta'mirlanib, zamonaviy bolalar maydonchasi, street workout uchun maxsus maydoncha bunyod qilinmoqda.
Dastur doirasidagi ishlar samarasida 1-sektordagi Ko'tarma mahallasi ham obod bir maskanga aylanib bormoqda. O'tgan davrda mahalladagi ko'p qavatli 31-32 uylar atrofida anchayin muammolar yig'ilib, hudud qarovsiz ahvolga kelib qolgan, ichki yo'llar ta'mir talab, atrofni chiqindi uyumi bosgan edi. Aholi murojaatlaridan so'ng mazkur uylar atrofida ham ta'mirlash ishlari boshlab yuborildi. Mahallaga borganimizda qizg'in ishning ustidan chiqdik. Uylar atrofidagi ichki yo'llar betonlanib, beton to'siqlar o'rnatilmoqda. Kirish yo'laklari esa beton ishlariga tayyorlanayotgan ekan. Avvallari qor yomg'ir suvlari bir yerda to'planib, katta xalqoblar yuzaga kelar, suv qayerga oqishini bilmay, ko'lmakka aylangach, har-har joyda botqoqlik yuzaga kelar ekan. Mana, bunyodkorlik ishlari jarayonida bu uylar atrofida ham beton ariqlar o'rnatildi. Aholi kechki salqinda havo olishi uchun xiyoboncha ham bunyod etildi. Yozgi kunlariga kechga chiqaydilik desak, o'tiradigan joylar ham yo'q edi. Qishki ham podizlarimizni eshigini oldiga suv kullab turardi. O'ti bo'lmasdi. Mana hozir latoklar qo'yilibdi, mashinalar qo'yiladigan joylar qilinibdi. Mana shuni domlarimizni oldi, go'zal, chiroyli bo'libdi. Al-Xorazmiy mahallasi algoritm mavzesidagi ko'p qavatli mana bu 3 ta uyda ham muammolar yig'ilib qolgani bois aholidan prezident xalq qabulxonalariga qator murojaatlar kelib tushayotgan edi. Murojaatlar asosida uylar atrofidagi ichki yo'llarni yangilashga kirishildi. Yo'llarga beton to'siqlar o'rnatilmoqda. Kirish yo'laklari ta'mirlanyapti. Atrof chiqindilardan tozalanib, darvaqaylab ketgan daraxt chohlari butalmoqda. 2-sektordagi 2-charx Kamolon mahallasidagi Sharq Tongi ko'chasining 10-qir-cho'nqir yo'llari ham asfaltlangach, hududdagi eng katta muammolardan biri hal qilindi. Ko'p qavatli 142-uyning yonida esa ilk marta zamonaviy street workout va bolalar maydonchasi qurildi. Mazkur mahalladagi 146-uy atrofida irrigatsiya tarmog'i yo'qligi sabab yog'in-sochin kunlarida xalqob hosili bo'lib, aholiga katta noqulaylik tug'dirar edi. Bu yil uyning barcha qismiga irrigatsiya tarmog'i o'rnatilib, muammo hal qilinmoqda. 3-sharx Kamolon mahallasi aholisi esa xalq qabulxonasiga ta'mir talab yo'llardan shikoyat qilgach, bu masala ham hal qilinib, yo'llarni asfaltlash ishlari boshlab yuborildi. 2-katta Chilonzor mahallasidagi 44-40 uylarning fasadi yillar mobaynida eskirib, to'kilib tushgan edi. Bu uylarda yashovchilar hatto xonadon oniga mehmon chaqirgani ham xijolat bo'lar ekan. Dastur doirasida bu yil mazkur 2 uyning ham fasadi yangilanmoqda. 1-katta Chilonzor mahallasida ham qurilish, obodonlashtirish ishlari jadal olib borilmoqda. O'rindiqlar ta'mirlanib bo'yalyapti. Daraxtlar butalanmoqda. Ko'p qavatli uylar atrofi chiqindilardan tozalanib, yoritish tizimi ta'mirlab chiqilyapti. Uylar orasida bolalar maydonchalari barpo qilish uchun zamonaviy qurilmalar olib kelinyapti. 2-katta Chilonzor mahallasida joylashgan 1-uyning issiq suv quvuri eskirib, yerga salom berib qolgandi. Bu nafaqat avariyaga sabab bo'lar, balki aholi harakatlanishi uchun noqulay edi. Ayni paytda quvurlar yangilanib, yerdan 4 metr balandlikda o'rnatilmoqda. Katta Olmazor mahallasidagi 9 qavatli mana bu uylar 1980-yillar boshida qurilgan. Bu yerdagi liftlar ham o'rnatilganiga tabiiyki 40 yil bo'ldi. Ya'ni bu liftlar belgilangan muddatidan 15 yil ko'p xizmat qilib, butkul charchagan. G'iqillab bir kun ishlab, 10 kun buzilib yotadigan lift muammosi bu uylarda yashovchi aholini ham charchatgani achiq haqiqat. Bu yil liftlar uchun ham yetarlicha mablag' ajratilgach, mazkur uydagi liftlarni yangilash ishlari ham boshlandi. Mazkur sektordagi 225-215 maktabgacha ta'lim tashkilotlari ham butkul ta'mir talab ahvolga kelib qolgan edi. Sovuq kunlarda eski romlardan yelvizak tomdan esa chakka o'tardi. Obod mahalla dasturi doirasida bu masalalar ham yo'l xaritalariga kiritilgach, mazkur 2 bolalar bog'chasida ham kapital ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Muassasalardan birining tomi yopib bo'lindi, ikkinchisi esa tom yopishga tayyorlanyapti. Katta Qozirobod mahallasidagi 21-sonli umumiy yotoqxonada ham joriy ta'mirlash ishlari ketmoqda. Bu yerda ham tom, sanuzellar, elektr tarmoqlari yangilanyapti. Bozor mahallasidagi ishlar ham avj pallaga kirgan. Ko'p qavatli uylar atrofi obodonlashtirilmoqda. Daraxtlar tartibga solinib, uylar atrofida gullar ekilmoqda. Shu hududda joylashgan Lutfiy ko'chasidagi piyodalar qatnov yo'li ham ta'mir talab ahvolga kelib qolgan edi. Aholi murojaatlari inobatga olinib, mazkur yo'llarni ta'mirlash ishlari ham boshlab yuborildi. Obod mahalla dasturining Chilonzordagi ijrosi doirasida eng o'tkir muammolardan biri ishsizlik masalasini hal qilish, ayniqsa og'ir ijtimoiy ahvoldagi oilalarga barqaror daromad manbasini yaratib berish. Shunday oilalar yo'qchilikdan borchilikka olib chiqish uchun bor kuch imkoniyat ishga solinmoqda. Shu maqsadda mahallalarda xonadonbay o'rganishlar olib borilib, temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftarida ro'yxatda turgan oilalarning o'z kunini o'zi ko'rib ketishi uchun har bir xonadonga mos biznes rejalar ishlab chiqilib, amaliyotga tatbiq etilmoqda. Deylik Munisa Vohidova necha yillardan buyon ishsiz edi. Shu bois u ham ayollar daftariga kiritilgan. Ishchi guruh vakillari uning oilaviy sharoitini, kasb-korini obdon o'rgangach, bu ayolga tijorat bankidan 33 million so'm kredit ajratdi. Xalq qabulxonasi va sektor rahbarlari unga Mehrjon mahallasidan ijaraga joy topib berishdi va Munisa Vohidova kichik tikuvchilik sexini tashkil qilib, mahalladagi o'zi kabi ishsiz 6 nafar xotin-qizni doimiy ishli qildi.
Ayollarga hozirgi kunda e'tibor juda ham yaxshi qaratilyapti. Masalan, o'zimni misolimni oladigan bo'lsam, ishsiz yurgan paytim bilan hozir mana shunaqa yordamlar bilan shu darajaga erishdim. Ayollar daftariga turganim uchun mahallaga murojaat qildim ishsizligim uchun. Murojaatim o'rganib chiqilib, ko'chilik sexini ochishga yordam berishdim. Kelajakdagi rejalarimiz bundan-da kattaroq seximni rivojlantirib, undan keyin yana ham ishchi o'rinlarni ham ko'paytirmoqchiman. İkinci katta Chilonzor mahallasida yashovchi Gulzoda Otaboyeva ham ayollar daftariga kiritilgach ishlab daromad topish uchun biznes reja ishlab chiqildi. Shu asosda bankdan imtiyozli 33 million so'm kredit ajratilgach Gulzoda Otaboyeva qandolachilik mahsulotlari ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi. Yana bir oiladagi doimiy mablag' yetishmovchiligi muammosi hal bo'ldi. Ro'zg'orning kami to'ldi. Kreditni olib, o'z ishimni boshladim. Hozirda pishiriqlar pishirib, xalqqa qo'limdan kelgancha yetkazib beryapman. İşsiz, og'ir vaziyatdagi oilalarning tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yishda ko'p qavatli uylarning yertolalari, bo'sh binolar va xonalarni ijaraga berish tizimi yo'lga qo'yildi. Birgina yertolalarni ijaraga berish tizimini oladigan bo'lsak, bu bilan ham yertolalar ta'mirlanib, muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari tartibga keltirilmoqda. Ham qo'shimcha ishlab chiqarish quvvatlari ishga tushirilmoqda. Ham turmush tashvishlari oldida gangib qolgan oilalar ishini topib, qaddini rostlayapti. Birinchi katta Chilonzor mahallasidagi 64-chi uy yertolasida ham bunga guvoh bo'ldik. Avval bo'sh tartib siz yotgan bu yertola Dilorom Madaminovaga ajratilgach, ikkinchi sektor mas'ullari ko'magida yaroqsiz quvurlar muammosi hal qilindi. Yertola ta'mirlandi. Ayolga bankdan 33 million so'm kredit berilib, kichik tikuvchilik sexini tashkil qilishga ko'mak ko'rsatildi. Bu bilan qisqa vaqtda ayollar daftariga kiritilgan 7 nafar xotin-qiz shu yerda ish bilan ta'minlanadi. Birinchi sektordagi Katta Xirmon Tepa mahallasidagi 7-chi uyning 1-chi qavatidagi mana bu xona ham qarovsiz qolgan edi. Ayollar daftariga kiritilgan Dilfuza O'rozboyeva esa turmush o'rtog'i bilan ishsiz qolgach, ularga shu yerda tikuvchilik korxonasi tashkil qilish taklifi bildirildi. Sababi bu ayol uyda tikuvchilik qilar, qo'lida guldek hunari bor edi. Bu oilaga ham munosib biznes reja ishlab chiqilgach, sektor rahbari ko'magi bilan qarovsiz joy ta'mirlanib, kichik korxona tashkil qilindi. 3-chi sektordagi Xalqlar do'stligi mahallasida yashovchi 26 yoshli o'g'iloy Norova ham xuddi shu tarzda ro'zg'orini o'nglab oldi. Yertolada tashkil qilingan tikuvchilik korxonasida bugun 20 nafar inson ishlab daromad topmoqda. Sharaf mahallasidagi mana bu tikuvchilik sexi ham yertolada tashkil qilingan. Tadbirkor Hikmat Akbarov 36 million so'm kredit evaziga bu yerda ish boshlab, 8 ta ish o'rni yaratdi. Endi ishlar yurishib ketib, 50 million so'm kredit so'rab bankka murojaat qildi. Bu bilan ish o'rinlari soni 20 nafarga yetadi. Bir oydan beri ishlayapmiz. 2 millionga yarasha oylik olyapmiz, ishimizga yarasha. Eng asosiz ish bilan hammamiz. Mana zerikish yo'q. Ro'zg'orga ozmi ko'pmi yordamimiz bor. Bekor o'tirmaymiz. Chilonzorda mahalla idoralaridagi bo'sh xonalarni tadbirkorlarga ijaraga berish tizimi yo'lga qo'yilganini ham, yangi kichik sexlar va ish o'rinlari tashkil qilish, yo'qdan bor etish borasidagi yana bir tajriba deyish mumkin. Masalan, Shuhrat mahallasi binosining 2-chi qavati bo'sh yotgan edi. Shu mahallada yashovchi Dilrabo Keldiyeva bu joyda tikuvchilik sexini ishga tushirish tashabbusi bilan chiqqach, qisqa vaqtda 16 nafar xotin-qiz shu yerda ish bilan ta'minlandi. Ayollar daftarida turuvchi Muborak Ochilovaning go'zallik salonini tashkil qilish niyati bor edi-yu, imkoniyati yo'q edi. Bu ayol istak imkoniyatlariga mos biznes reja ishlab chiqilib, Zarqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'ini binosidan bo'sh xona ajratilgach ayolning orzusi ushaldi. O'z biznesini yo'lga qo'ydi. Chilonzor tumanida 13 yildan beri ishlayman. Alohida ish faoliyat boshlashim uchun bizaga joy ko'p kerak bo'ldi. 2 oy bo'lgan bo'lsa boshlaganimizga 3-ta 4-ta shogird chiqazib tayyorladim. Qizlar kelib, o'rganib, hunar o'rganib ketishyapti. Katta Qozirobod mahallasidagi mana bu do'konlar yaqinda qurib bitkazildi. Qarovsiz yerda do'konlar qurgan tadbirkor ularning bir qismini ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlarga imtiyozli asosda ijaraga berish tashabbusi bilan chiqdi. Zamira Polatova ham bu imkoniyatdan foydalanib, bu yerda tikuvchilik sexi tashkil qilish niyatida. Oilada yolg'iz boquvchi bo'lganligim sababli endi oilamga qo'shimcha daromad bo'lishi uchun tadbirkorlikni azal abaddan niyat qilib yurdim. Mana menga hozir joy ajratildi, mana do'kon berildi. Kelajakda ikkita farzandim bilan o'zimni oilaviy tadbirkorligimni yurgizmoqchiman. Hozirgi kunda oilamda, uyimda ish jarayoni uje boshlangan, tayyorgarliklar ketyapti. Yaqin kunlarda o'sha o'tni ochib, ishga tushirmoqchimiz. Imtiyozli berildi, davlat tarafdan 33 million oldim. Hamma kerakli bo'lgan asbob-uskunalar, nima kerak bo'lsa hammasini oldim. Berilayotgan do'kon ham menga imtiyoz berilyapti. Tadbirkor ayol Muhabbat Toshmuhammedova Tirsakobod mahallasida tikuvchilik korxonasi tashkil qilgach, asosan ayollar daftariga kiritilgan 40 nafardan ortiq xotin-qizlar shu yerda ishli bo'ldi. Oyimlar bilan murojaat qildik. Tikish 2 oy praktika qildim. 2 oydan keyin o'zim bemalol ish tikishni boshladim. Kelajakda niyatim katta tikuvchi bo'lib ketish, o'zimni korxonalarimni ochish.
Bektopi mahallasida yashovchi Dilfuza Matyoqubova 46 million so'm kredit olib, qarovsiz yerni obod qildi. Tikuv sexi, nonvoyxona, oziq-ovqat do'koni tashkil qilib, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarning 10 nafar a'zosini ish bilan ta'minladi. Og'ir turmush tashvishlarini yengishning yana bir yo'li oliy ma'lumotli bo'lish. Biroq yoshlar daftariga kiritilgan yigit-qizlarning o'quv kurslarida o'qishga imkoni bo'lmasa-chi? Chilonzorda bu tizimli muammoni hal qilish uchun yo'q joydan imkoniyatlar izlab topilmoqda. Deylik, yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi hisobidan 2 sektordagi City Education o'quv markaziga 12 dona zamonaviy kompyuter olib berilgach, buning evaziga yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarni bepul o'qitish imkoni paydo bo'ldi. Sharq mahallasidagi 21-uyning 1-qavati tadbirkor Farrux Boltayevga o'quv markazi ochish uchun ajratib berilgach, 400 nafar yoshlarni o'qitish imkoni yaratilmoqda. Mo'ljal qilib turibmiz, yaqin kunlarda ochilish marosimini qilishdi va bunda hisob ko'ryapmiz, temir daftarga tushgan xuddi shunaqangi kam ta'minlanib qolgan oilalarga bepul o'quv kurslarimizni taqdim qilish. Yoshlar daftariga kiritilgan 26 yoshli Davron Olimovga va 19 yoshli Muqaddas Otamurodovaga kompyuterlar olib berilib, ularga kompyuter xizmati ko'rsatish uchun ijaraga joy topishda ham ko'maklashildi. Ularning ikkisi ham bugun o'z ishini yo'lga qo'yib, daromad topa boshladi. Umuman joriy yilning o'tgan davrida tumanda yoshlar daftariga kiritilgan yigit-qizlarning 562 nafari ish bilan ta'minlandi. 146 nafariga kredit olishda yordam berildi. 290 nafardan ziyoda kasb-hunarga o'qitilmoqda. 208 nafariga tadbirkorlik bilan shug'ullanish uchun ko'maklashildi. Haydovchilarni tayyorlash kurslarida o'qish istagini bildirgan 11 nafar yoshlarga o'qish mablag'i, 8 nafar talabaning esa to'lov shartnoma mablag'ining teng yarmi to'lab berildi. Xususan kuni kechagi o'rganishlar natijasida tumandagi yoshlar daftariga kiritilgan yana 13 nafar yoshlarga o'z-o'zini band qilish uchun maishiy texnikalar, zarur asbob-uskunalar olib berildi. Kuni kecha yoshlar daftariga kiritilgan bir guruh yoshlarga kredit sertifikatlari ham topshirildi. Ular endi 33 million so'mdan kredit olib, har biri uchun individual tarzda ishlab chiqilgan biznes rejalar asosida o'z ishini boshlaydi. Anchadan beri tikuvchilik sohasiga qiziqardim. Lekin bunga bizaga ishlatishimiz uchun mashinamiz yo'q bo'lgan. Hokim va yoshlar uchrashuvi bo'lganda mahallamizda men ulardan tikuvchilik mashinasi asboblarini so'rab murojaat qilgandik. Bizani murojaatimizni inobatga olgan holda bizaga Toshkent shahar hokimiyati tomonidan tikuv mashinasi anjomlari topshirildi. Bundan biz unumli foydalanib, tadbirkorlik yo'nalishimizni boshlab va oilamga ozroq bo'lsa ham daromad keltirib, undan unumli foydalanaman. Bankka borib poyabzal ishlab chiqarish asbob-uskunalarini sotib olmoqchiman va poyabzal ishlab chiqarish tadbirkorligini yo'lga qo'yaman. Ushbu tadbirkorlikni yo'lga qo'yganimdan keyin taxminan 4 ta odamni ish bilan ta'minlaymiz. Bir so'z bilan aytganda, bugun Chilonzorda bunyodkorlik va obodlik harakati, aholi muammolarini hal qilish ishlari kundan-kun jadallashmoqda. Mahallalarni aylanar ekansiz, barcha hududda qaynoq ish muhitiga guvoh bo'lasiz. Ayniqsa, yangidan qurilgan bolalar maydonchalari, workoutlar, so'lim xiyobonlar bahri dilingizni ochadi. Quyosh g'arb tomon qaytishi bilan ko'p qavatli uylardan chiqib kelayotgan bolalarning maroq bilan o'ynashi, ota-onalarning xotirjam kechki sayrlari, bularning zamirida mamlakatimizdagi barqaror tinchlik, totuvlik muhiti, insonlarning dardu tashvishlari bilan yashash va xalqimizni hayotdan rozi qilish borasida soat millaridek ishlayotgan yaxlit tizim mujassamdir.